Xush kelibsan bag'rimizga sen erka toy qizim. Shirin toy qizim, o'zimni oy qizim. Xush kelibsan bag'rimizga sen erka toy qizim. Shirin toy qizim, o'zimni oy qizim. Xush kelibsan bag'rimizga sen erka toy qizim. Shirin toy qizim, o'zimni oy qizim. Xush kelibsan bag'rimizga sen erka toy qizim. Buyugim bergan shirin ne'matim, shirin kulguyingga olam to'lsin. Chapchi farishtam o'zing gavharim, shukrona kuning muborak bo'lsin. Mana shirinim ko'zlari shahlo, asrayman seni va'damiz senga. Ko'zlar tegmasin jon qizim aslo, shukrona bo'lsin yolg'iz egamga. Shirin toy qizim, o'zimni oy qizim. Xush kelibsan bag'rimizga sen erka toy qizim. Shirin toy qizim, o'zimni oy qizim. Xush kelibsan bag'rimizga sen erka toy qizim. Доченька родная, доченька моя, доченька родная, долго я ждал тебя. Совсем не ждал, мне тебя Всевышний дал. С того дня счастливым стал, когда Бог тебя создал. Доченька, родная доченька моя, гордость моя, дочурка, долго я ждал тебя. Доченька, родная доченька моя, гордость моя, дочурка, долго я ждал тебя. Я не живу, а существую, а жить смогу я лишь тогда, когда я вновь тебя увижу и вновь смогу тебя обнять. Доченька, родная доченька моя, гордость моя, дочурка, долго я ждал тебя. Доченька, родная доченька моя, гордость моя, дочурка, долго я ждал тебя. Sen buncha shirin, so'zlaring shuncha shirin, erkatoyim, yuzi hoyim, qizalog'im. Kulsang unda shirin, kulgingda bol yashirin, Qani jonim, mani jonim qizalog'im. Hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im. Yuragimda mador, yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im. Dilim sanga xumor, yaxshiyam san bor qizalog'im. Birga yursang agar, baxtliman kulsang agar. So'zi bolim, gul jamolim, qizalog'im. Aytgin ne tilaging, buncha go'zal ko'ylaging. Qo'zichog'im, qo'g'irchog'im, ko'zmunchog'im. Hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im. Yuragimda mador, yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im. Dilim sanga xumor, yaxshiyam san bor qizalog'im. Hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im. Yuragimda mador, yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im. Dilim sanga xumor, yaxshiyam san bor qizalog'im. Hoy sen buncha shirin, so'zlaring shuncha shirin. Erkatoyim, yuzi hoyim, qizalog'im. Kulsang unda shirin, kulgingda bol yashirin. Qani jonim, mani jonim. Mana bugun Bahramjon bilan Ayshonajon dasturxon yozib, ag'ayim qarindosh do'stlarini chaqirib, qizining 1 yoshi to'libdi. Nasib qilsa qizni ham 100 yashasin, ukalari izdan ko'p bo'lsin, baxtli bo'lsin. Bundan buyoq emish qarzdorlik ko'rmay yashasin, qo'sha qarisin, ag'ayinlarim hamisha shu to'ylarda jurayik qilayjan. Afiyat olsun. Yaxshi kunlarda jurayik qilayjan, xush xabarlarimdan jamoadan. Бесконечно говорю спасибо. Жить на свете стало так красиво, словно все сбылись мечты. У меня теперь есть ты. Ты моя душа, любовь и сила. Твое счастье мне всего дороже. Твоя грусть меня коснется тоже. На руках тебя ношу и с ума с тобой схожу. Словно становлюсь с тобой моложе. Только дочери глаза так нежно смотрят на отца, и папе хочется сказать: я тебя так ждал, малышка. Дочери глаза мне подарили небеса. Порой себе не верю сам, что ты растешь так быстро слишком. Я тебя принцессой называю, от твоей улыбки словно таю. Нежно на руки возьму и к груди своей прижму. Время, не спеши, я умоляю. Только дочери глаза так нежно смотрят на отца, и папе хочется сказать: я тебя так ждал, малышка. Дочери глаза мне подарили небеса. Порой себе не верю сам, что ты растешь так быстро слишком. Первые твои шаги забыть мне невозможно, и первые слова я в памяти храню. Половинка ты моя. Perilere o'xshaysan, telefonim yo'q desan, aldab turgan o'xshaysan. Telefonim yo'q desan, aldab turgan o'xshaysan. Yamansan, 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 bunchalar ham yamansan, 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 aldashlara tayyorsan, yamansan, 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 aldashlara tayyorsan, yamansan, yamansan, sen qashlari kamonsan, kamonsan, kamonsan. Labingdagi pomada, yigiting yo'q chamamda, sensiz hayot tamomda. O tamomda. Labingdagi pomada, yigiting yo'q chamamda, sensiz hayot tamomda. Yamansan, sen qaşları kamansan, kamansan. Tayarsan, yamansan, yamansan, sen qaşları kamansan, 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 kaman, kaman, kamansan. Yamansan, yamansan, bunchalar ham yamansan, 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 aldashlara tayyorsan, yamansan, yamansan, sen qaşları kamansan, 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 kaman, kaman, kamansan. Qarindoshlar to'yga keling, to'y ko'rgali hamda qo'shiq kuyga keling, to'y bezasin Turkiya davlatini, to'ylamoqqa bugun Bahromjonlar uyga keling. Xush kelibsiz aziz mehmonlar deya to'y egalari, xonadon sohiblarini Alina qizimizni tug'ilgan kuni bilan tabriklab qolish navbati bilan davramizga taklif qilamiz. Alina xon qizim, xush kelding. Sen ona ko'zisan, baxtning o'zisan, otaning davrida aytar so'zisan, boldan ham shirinsan, dilingda gapim, sen shunday azizsan, mo'tabar farzand, ota ko'zlarining ziyosi farzand, onaning ko'z nuri ziyosi farzand, farzand gul, bog'da gul, gulshanda sabo. Keling do'stlar, Alina xon qizimizning tug'ilgan kuniga marhabo. Xush kelibsizlar yana bir bor. Hammalaringizga ishtahalaringiz ochiq bo'lsin. To'yimiz davom etadi. To'yimizni ochiq deb e'lon qilib berish uchun esa so'z navbatini tog'asidan eshitamiz. Marhamat, keling mehmonlarimizga shirin tilaklaringiz va orzu niyatlaringiz bilan to'yimizni ochiq deb e'lon qilib bersin. Assalomu alaykum, yaqindan uzakdan gelen mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun qizim Alina qizimning 1 yoshi to'lgan ekan. Ularning to'yiga men kelibman. Baribir Turkmanistondan yetib keldim qizlarimning to'yiga. Nasib qilsa qizimning umri uzoq bo'lsin, qo'shiq ayrilsin kelinlarim. Qizim ham katta qizim bo'lsin. To'ylarim ochiq deb bilgan edi. Xush kelibsiz tog'ajonim, umringiz uzoq bo'lsin, shularning har bir to'yida qatnashib yurish nasib etsin. Hammalaringizga xush kelibsizlar, safo kelibsizlar. Dasturxonimiz sizlar uchun ochiq. Bugun Bahromjon to'yimizga mana ko'proq sochib el oldidan Alina xon qizimiz uchun dasturxon yozib, har birlaringizdan shirin tilak orzu niyatlar olmoq uchun el oldidan o'tmoqda. Bahromjon yana bir bor qizingizning tug'ilgan kuni hamda to'ylaringiz muborak bo'lsin, 100 yoshlarga yetib yursin. Bugun Umring uzoq bo'lsin. Sen ona qizisan, baxtning o'zisan, otaning dorida aytar so'zisan, oldan ham shirinsan, diling begazar. Sen shunday azizsan, mo'tabar farzand. Hammamiz mana shunday to'ylarga yettirsin deymizda, to'yimizni. To'yimizda kim yaxshi niyat, orzu tilaklari bor bo'lsa, kelib yaxshi niyatlaringizni eshittirishlaringizni so'raymiz. Hozir yana bir shu xonadonning xolajoni bor, davramizga kirib kelgan Sharofat xola. Marhamat, Sharofat xola, sizni to'yga mikrofonni chaqib qoladi. To'y mikrofoni. Sharofat xola, keling, sizni ikki og'iz shirin so'zingiz bilan to'yimizni tabriklab qo'yishlaringizni so'raymiz. Mayli pul bo'lsin, bahor bo'lmasin. Mayli qish bo'lsin, bahor bo'lmasin. Qizlar yanog'ida yosh to'kilmasin. Bir qizga ikki bor yor bo'lmasin. Aziz do'stlar, mana to'yimizga Sharofat xolamiz kelib, bugungi shirin tilaklarni eshittirmoqchi. Marhamat, xush kelibsiz. Rahmat Jumaydinjon. Sizga kattadan-katta rahmatlar aytamiz. Mana bugun oqshom Turoq Musulmonqul akamiz, Hayitgul yangamizning farzandlari bo'lgan sevimli ukajonim Bahramjon hamda Sharaxon kelinimiz. Mana bugun sizlarning ilk farzandlaringiz Alina nevaramizning 1 yosh tug'ilgan kuni ekan. Shu munosabat bilan bugun barcha og'aynilar, qarindoshlar jami-jam bo'lib bu oqshomga sizlarni izzat hurmat qilib keldilar. Men ham mana bugun oqshom bu tug'ilgan kunda bo'lganimdan juda ham xursandman. Sizlarga Bahramjon, Rushana, sizlarga va Almira uzoq umr, baxt, soat va saodat tilayman. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Farzand bir otaning suyadigan tog'i, onaning qalbida yongan chirog'i. Farzand bir go'zal turmush guldog'i, shuning bilan qaynar hayot bulog'i. Yosh ko'rmasin o'lqora ko'zing, g'am chekmasin yozar diling. Zavqda to'lsin mangani kuning, baxtda to'lsin butun umring. Men tilayman senga qizaloq, baxtli hayot senga yor bo'lsin. Kelajakda nurli ko'zlaring yana ming bor bahorni ko'rsin. Rahmat. Qarsaklarınız bilan rahmat. Dilingiz dard ko'rmasin, xolajonim, joningiz sog' bo'lsin. To'ylar boshida bo'ling. Doimo yaxshi kunlarda qatnashib yurish nasib etsin. Yaxshilik kep urar pokiza yurak, yangidan uyg'onar dilda bir tilak. Tongni qarshiladik, shukrona demak. Alina qizim, tug'ilgan kuning muborak. Kulib yuring, kulishdan qismasin Xudo. Keraksiz insonga aylanmang aslo. Keraksiz bo'lishdan asrasin Xudo. Baxt saodatdan etmasin judo. Kulib yuring, kulishdan qismasin Xudo. Hammalaringizni yaxshi kayfiyat ila davramizga taklif qilamiz. Yeb ichib bemalol bu oqshom Bahramjon bilan Rushanaxonlarning to'kin dasturxon atrofida o'tiribmiz. Hammalaringizga jon sog'lik tilagan holda yaxshi kayfiyat tilayman. Rahmat. Niye muska koymadık? Koy o zaman onu. Aç muskayı. Zakir. Zakir. Ha, öyle. Ben de onu diyorum da. Erkatoyim, yuzi oyim, qizalog'im. Kulsang bunda shirin, kulgingda bol yashirin. Qani jonim, mani jonim, qizalog'im, hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im, yuragimda mador, yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im, dilim sanga xumor, yaxshiyam san bor qizalog'im. Birga yursang agar, baxtliman kulsang agar, so'zi bolim, gul jamolim, qizalog'im. Aytgin ne tilaging, buncha go'zal ko'ylaging, qo'zichog'im, qo'g'irchog'im, ko'zmunchog'im, hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im, yuragimda mador, yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im, dilim sanga xumor, yaxshiyam san bor qizalog'im. Hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im, yuragimda mador, yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im, dilim sanga xumor, yaxshiyam san bor qizalog'im. Hoy sen buncha shirin, so'zlaring shuncha shirin, erkatoyim, yuzi hoyim, qizalog'im. Bir kun seni yonimda ko'rsaydim man, sog'indingmi jonim, sog'indingmi? Bir ko'rsam u roziman o'lsaydim man. Tushlarimda ko'rib seni sog'inaman, go'yoki bir payoni yo'q sahrodaman. Ishqdan kuygan dilim vayron bechoraman, o'ylab o'ylab jonim seni sog'inaman. Tushlarimda ko'rib seni sog'inaman, go'yoki bir payoni yo'q sahrodaman. Ishqdan kuygan dilim vayron bechoraman, o'ylab o'ylab Yalla qilib qo'lda sanasa, kuylasa, tunlanasan beqiyos, chehrochi oy kabi, noz qilasan sarvinoz, lazgidan davraga fayz kiritir senga xos, lazgidan davraga fayz kiritir senga xos. Ola yuz bo'y bo'y bo'y, qora yuz bo'y bo'y, ola yuz dilbar hey, qora yuz dilbar. Mehnatimiz qurasi bizga o'yin kulgudir. Ola ko'zim bo'y bo'y bo'y, qora ko'zim bo'y bo'y, ola ko'zga bir hey, qora ko'zga bir. Yeah. Daha başlangıçtı ya. Qarindoshdek bo'lib ketgan bir do'stim bor, boyliklarga to'lib ketgan bir do'stim bor, hozir musofirlikda, oramizdan yuragimiz yo'lib ketgan. Bir do'stim bor, qarindoshdek bo'lib ketgan, ey bir do'stim bor, boyliklari to'lib ketgan bir do'stim bor, hozir musofirlikda, oramizdan yuragimiz yo'lib ketgan. Hey do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Hey do'stim, do'stim, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Alloh ayirmagin meni do'stlarimdan, xabar olib turar kamu ko'zlarimdan. To'y bazmda chin do'stlarim davra naqshi, bu dunyoda nomard do'stdan dushman yaxshi. Alloh ayirmagin meni do'stlarimdan, xabar olib turar kamu ko'zlarimdan. To'y bazmda chin do'stlarim davra naqshi, bu dunyoda nomard do'stdan dushman yaxshi. Hey do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Hey do'stim, do'stim, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Aha aha aha, vaha vaha vaha, aha aha aha, işte vaha vaha vaha, hey vaha. Ah dedim Nazgi dedim, çıkan bu bize dedim. Ah dedim Nazgi dedim, çıkan bu bize dedim. Karan bu güze dedim, karan bu güze dedim. Kasırın birden birden, kasırın her dem her dem. Aha aha aha, hey, vaha vaha vaha, hey, aha aha aha, işte vaha vaha vaha, aha aha aha, hey, vaha vaha vaha, aha aha aha, işte vaha vaha vaha. Kaçan indi. Kütesiz kaçan indi. Bahar gelip yazdı, bunlar nazlı. Ne bir suda sazlı, kaçan indi. Bahar gelip yazdı, bunlar nazlı. Ne bir suda sazlı, kaçan indi. Ay kaçan indi. Hozir davramizga Rushonaning ammasi Oynobod opani chaqiramiz. Marhamat, Oynobod opa, keling. So'z navbati sizga. Rushonaning qulog'i Oyimgul opa, keling. Oyimgul opa, sizni ham so'z navbatiga chaqiramiz. Keling, Oyimgul opa. Ha. Oynobod opa, keling siz ham. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan, ya'ni butun turkiyalik mehmonlarimiz. Mana bugun Rushona qizimiz Bahrom kuyov tug'ilgan kunida ekanmiz. Alina qizim katta qiz, hamma havas qilayotgan qizimiz. Hayotda qancha yaxshi niyatlar bo'lsa, buni hammasini tilayman. Aziz asrimizning aziz ovlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin, fursat g'animat nishonsin. Istagim shu yoygan chiroying, Quyoshdek nur sochsin chashmi qaroring. Agar chinor bo'lsang chinordek yasha, uzilmasin bevaqt biror yaprog'ing. Mana shu qizimizning katta bo'lganda ham hammamiz og'iz bir bo'lib, mana shunday to'ylarda o'tirish muyassar qilsin. Hamma havas qiladigan oilasida barakali qiz bo'lib yetishsin. Rahmat, rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, yaxshi kunlarda uchrashib yurish nasib etsin. Oynobod ammasi, Rushonaning Oynobod ammasini so'z navbatiga chorlaymiz. Keling, Oynobod ammasi. Aziz do'stlar, to'yimiz mehmonlari, mana bugun to'yimizga prizlar kelib tushmoqda. Mo'yla shahrida oila qurib xizmatini davom ettirib yurgan Fozil tog'asidan 40 lira priz kelib tushdi. Kim yaxshi o'ynasa o'ynagan o'yinchilar uchun 40 lira prizimiz bor. Hamda oilamiz nomidan prizlarimiz bor. O'ynab oling. Davradagi yulduzlar, 200 qirmizlar. O'ynang bu oqshom davra sizlarda. Aziz do'stlar, to'yimiz mehmonlari, tortlarni kesamiz. Aziz do'stlar, mana shirinlik uchun, Alinaxon uchun tortlarimiz bor. Shirinlik tortlarimizni kesamiz. Alinaxon qizim, umring uzoq bo'lsin, baxting barqaror bo'lsin. Doimo o'qishlarga borganda oliy ma'lumotli qizlarning biri bo'lgin, azizim. Umrimda qildingiz, shu to'yni yaxshi o'tkazaylik, kelganlarimizga çok sevindim. Rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Salomat mamasini ham so'z navbatiga chorlaymiz. Keling, ippog' shirin so'zingiz bilan Salomat xonimni so'z navbatiga chorlaymiz. Hurmatli aziz mehmonlar va mehmonlar, mana bugun Alinaning tug'ilgan kunini birga o'tirar ekanmiz. Men unga uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Bahramjon va Rushonaning vafoli farzand qilsin, umri uzoq bo'lsin. Kelajakda to'ylarda o'tirib o'g'illar qilsin. Umringiz uzoq bo'lsin, doimo mana shu Bahromjon va Rushonalarning uyida, to'yida momajoni xizmatda bo'lsin. Doimo baxtlaringiz barqaror bo'lsin. Bahramjon to'yim to'yim. Alina. Doğum günün kutlu olsun Alina. Yeni yaşın mutlu olsun Alina. Bir dilek tut gerçek olsun Alina. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Alina. Obenimşarkım.com. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Alina. Yeni yaşın mutlu olsun Alina. Bir dilek tut gerçek olsun Alina. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Alina. Obenimşarkım.com. Yeni yaşın mutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Düşlerin, hayallerin birer birer gerçek olsun. Ayrılmasın şans yanından, güzellikler seni bulsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle canım ömrün uzun olsun. Obenimşarkım.com. Doğum günün kutlu olsun Alina. Yeni yaşın mutlu olsun Alina. Bir dilek tut gerçek olsun Alina. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Alina. Doğum günün kutlu olsun Alina.